Yana bitta obyekt usta akamiz Nodir aka tomonidan bitkazildi. Bitta remontga baho berib qo'yildi. Fasad qismini chiroyli holatda jiddiy qilib berganlar. Usta akamiz proyektga qarab do'stlar chiroyli fasonlar tanlab beradilar. Bu tashqari qismimiz do'stlar 3D polasa fasonda bo'lgan, ko'rib bitta baho berishlaringiz bo'ladi. Derazalar girdini ham traventinni o'zidan chiqarib berganlar. Sokinlarni o'zini ham jiddiy traventinni o'zidan mana shu chiroyli qilib chiqarib berganlar. Juda ham zo'r chiqqan va narxi ham juda ham zo'r so'maga bitgan. 1800 dollarga mana shu obyektimiz bitgan. Tashqari va ichkari qismi juda ham zo'r narx aziz do'stlar. Obyektimizda kattaligi kelsa agar 200 kvadrat ekan, 200 kvadratlik obyektni juda ham chiroyli holatda bitkazib bergan. Narxi juda ham zo'r so'maga bitganmi? Arkalar tushirib, arkalarning ichini mana shu chiroyli rombiklargacha qilib berganlar, lekin sokolda o'zini qaranglar, kafellar o'rniga jiddiy traventinni o'zidan chiroyli qilib bitkazib beribdilar. Bitta remontga baho berib qo'ydi. 9 dollardan bo'pti 1 kvadrat metri. Usta haqqi, material, hamma narsasi ichida. Devor to mana shunday holatga kelguncha aziz do'stlar 9 dollardan bo'lgan, 8 dollardan boshlanar ekan, to 12 dollargacha. O'zlaringizga qulay bo'lgan summalarni tanlab olib, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sizlarning ham fasad qismlaringizni mana shu chiroyli qilib bitkazib beradilar. 12 ta viloyat bo'yicha xizmatlar bor ekan, naqd 10 yillik garantiyasi bor. Aziz do'stlar, traventin turlari juda ham ko'p. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. 12 ta viloyat bo'yicha xizmat ko'rsatadilar. Isroil Sharif kanali nomidan chiqaribdi desangiz, albatta zo'r narxlarda urib beradilar. Bemalol baho berasizlar. Aziz do'stlar, 1800 dollarga bitgan obyektimizga bittadan like lana emaysizlar.